Ishonchim komil. Bugun ushbu maqbara ochilishi bilan ziyoratchilar oqimi yanada ko'payib, bu maqbara ulug' qadam joy bo'ladi. Biz o'zligimizni anglash, butun elga tarannum qilib o'zimizni, madaniyatimizni, tariximizni, bugun kim biz, ertaga kim bo'lmoqchi biz desak, oldin tariximizni, ehtiromimizni, o'zimizni elga, o'zimizni rahbarimizga qo'ysak, men o'ylayman, nur ustiga nur bo'ladi. Bu maskan odamlar, ayniqsa yosh avlodning qadami hech qachon uzilmaydigan muqaddas ziyoratgohga, katta tarbiya maskaniga aylanadi. Aziz do'stlar, ulug' yurtboshimizga ko'rsatilayotgan yuksak hurmat, ehtirom haqida, uning mohiyati va ahamiyati haqida so'z yuritar ekanmiz, yaqin o'tmishga barchamizning yuragimizda og'ir yara bo'lib qolgan bir voqea ko'z oldimizdan o'tishi tabiiy deb o'ylayman. Biz o'zgalarga qaram bo'lib yashagan mustabid tizim davrida butun ongli hayotning el yurt ravnaqiga bag'ishlagan insonlar, avvalo respublikamiz rahbarlari xotirasiga afsuski munosib izzat, hurmat ko'rsatilmadi. Buning o'rniga ularning shaniga turli to'xmat va bo'xtonlar yog'dirgani keksa avlod vakillari, muhtaram faxriylarimiz hozirgacha afsuslanib eslaydilar. Odamilikning inson xotirasini hamisha aziz va muqaddas deb biladigan bizning xalqimiz bunday adolatsiz ishlarni aslo qabul qilmaydi endi. Yurtimizda bunday nomaqul ishlarga endi hech qachon yo'l qo'yilmaydi. Vatan uchun, xalq uchun butun borligini baxsh etgan, o'zini ayamasdan fidokorona xizmat qilgan ulug' zotlarga yuksak ehtirom ko'rsatish bizning mamlakatimizda doimo birinchi o'rinda turishi, kerak bo'lsa hayotimiz qoidasiga aylanishi zarur. Shundan so'ng barcha aziz qadamjoni ziyorat qildilar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Tatyana Karimova birinchi prezidentimiz xotirasiga hurmat bajo keltirdilar. أفمن يمشي مكبا على وجهه